Assalomu alaykum, bizani kuzatib boruvchilar. Xo'p, azizlar, bugungi manzilimiz Yunusobod tumani, Kulol mahallasi, orientir Turkiston metro bekati bo'libdi. Mega Planetga bir ostanovgacha. Xolimiz 2700 tuqdan iborat. 6 xonasi bor, 100% podvali bor, letni zimni kuxnyasi bor. Xullas, uy juda zo'r proyekt qilingan ekan. Zeleniy zonalari elektronli darvozalar qilingan. Bu elektronli darvozani qimmati bo'ladi. Kirish eshigimiz ko'chali asfalt. Ikkita mashina sig'adi. Qizuv joyi, hop, zalga bitta eshik qilingan, ichkaridan ham tashqaridan ham, xolga tashqaridan bitta kiradigan, uy ichidan bitta kiradigan qilingan, oshxonaga ham xuddi shunaqa holdan bitta eshik, tashqaridan bitta eshik. Bitta letni kuxnyamiz bo'ldi. Bu yog'imiz ko'chani obshiy san uzeli bo'ldi. Ko'rib turibsizlar, letni kuxnya tayyor. Mangalli, o'choq, rakvina, hamma narsa qilingan. Bitta shashlik mangal pishiradigan joy qilingan ekan. Podvalga uy ichidan ham kirsa bo'ladi, tashqaridan ham kirsa bo'ladigan qilingan. Uy ichini bitta obzor qilamiz. Sizlar ungacha like tugmasini bosinglar va menga podpiska bo'lishni unutmanglar. Uyga kirish kiramiz. Men hozir oshxonadan kirish qismidan kirib kelyapman. Oshxonaga kirganimizda kattagina oshxona, kichkina emas. Mebel texnikani qo'ysa bo'ldi ekan. Ko'rib turibsizlar, uy kattagina. Yaxshi eshiklar qo'yilgan, sifatli. Oyna ham katta panoramali qilib qilingan, tepli pol hamda yo'da. Hop, mana bu xol qismimiz bo'ladi. Ko'chadan kiradigan eshigimiz mana mashi bo'ladi. Xol qismini ko'ryapsizlar, kattagina. Bu yoqqa mana televideniyaga, televizorga kabelli, to'kli hamma narsa tashalgan. Ikkinchi qavatga zina ham o'zgacha bir stilda chiroyli chiqqan ekan. Hop, zal qismimizni ko'rsataman. O'zgacha dekoratsiya chiroyli qilib qilishgan ekan. Ha, zo'r chiqqan ekan. Menga rasa yoqdi. Sizlarga ham xudo xolasi yoqadi degan umiddaman. Ko'cha eshigimiz panoramali kattagina suriladigan qilib qilingan ekan. Ochasizlar. Yopasizlar. Hop, keyingi ko'rsatadigan xonamizda bu birinchi qavat yotoq xonasi bo'ladi. Ota-onalarimiz uchun mo'ljallangan. Kattagina yotoq xona. Ko'rib turibsizlar. Aboy qilingan hamma yo'q. Havo olish uchun orqada kattagina joy tashlashgan ekan. Konditsionerlangan joyda tashalgan. Ko'rib turibsizlar, bu podvol qismimizdan chiqadigan joy. Tepaga ikkinchi qavatdan ham oynalar qilingan. Bu yog'imizda obshiy sanuzel, vannalar qo'yilgan. Hozir ko'pchilik dush qo'yibdi. Bu yerda unaqa ekonom qilinmagan, vanna qo'yilgan. Ko'rib turibsizlar, chiroyli qilingan. Ikkinchi qavatga chiqamiz sizlar. Narxini albatta videoni oxirida aytib o'taman yoki opisaniyada ko'rsanglar ham bo'ladi. Ikkinchi qavatimiz yotoqxonalardan iborat desak ham bo'ladi. O'zgacha ko'rasizlar, dizaynlarni ham juda boshqacha qilishgan ekan. Chiqurishimizda chap qo'lda kattalar uchun yotoqxona. Yop-yorug' quyosh zo'r tushar ekan. Ko'rib turibsizlar. Ichida o'zining garderobniy qismi bor. Kattagina ikkita chetkichini P-obrazni qilib shkaf yasalsa bo'ldi ekan. I ichida o'zining sanuzeli, dush qo'yib qilingan. Oynalari bor. Hop, chap qo'limizda bolalarga mo'ljallangan yotoqxona, kichkinagina, kompaktiga qilingan. Televizorga ko'rinib turibdi. Hop, to'g'rida obshiy sanuzel.
bitgan vanna qo'yilgan ekan. Ham boshqacha bo'lgan. Ko'pchilik dushuv qilib qutiladi. Ular naqacha ekonom qilishmagan.